Sila deganda silayi rahim e'tiborga olinadi. Ya'ni qarindoshlik aloqalari. Tug'ishganlik aloqalari. Ana qarindoshlarga yaxshilik qilish har bir mu'min musulmonga, erkak ayolga, katta kichikka farzdir. Qarindoshlar kimlar? Ota-ona, farzandlar, amaki, amma, tog'a, xola, ularga bog'liq kishilarning hammasi, qanaqa tarafdan ilinib kelsa, hammasi va ko'p kitoblarda aytilmasa ham, ba'zi kitoblarda aytilganda silai rahimni ichiga quda andalar ham kiradi. Chunki qudachilik, demak, orqalik bog'lanish ham o'sha xuddi qarindoshlik bog'lanishi kabi hisoblanadi. Bu qudachilik asosidagi qarindoshlikni silai rahimga kirishi to'g'risida ko'p kitoblarda gap yo'q. Men yaqinda Alloh subhanahu va taoloning yordami ila İmamı Hasan ibn Hüseyin al-Marvazi'ni Kitabul Birri ve Sila deb atalgan kitabını şerh kılıp tugattım. Yani bizi dinimizde yaxşilik kitabı bar ekan, ana qarang. Bitta kitabını özünü yaxşilik kitabı degan. Yaxşilik ve Sila-i Rahim kitabı, bütün başlık kitab. Şunda Resulullah'dan aleyhissalatu vesselam, sahabalardan, tabiillerden kelgan rivoyatlarni yig'ib bitta kitob qilgan. Ana o'sha kitobda aytilyapti, quda andachilik orqali bog'langan kishilar ham silai rahim qilishga daxil bo'ladi, kiradi. Endi ana shularga har bir shaxs yaxshilik qilishi farz. Yaxshilik qilmagan odam tarki farz qilgan bo'ladi, gunohkor bo'ladi. Silai rahimni u qilsa man qilaman degan tarzda emas, u menga yaxshilik qilsa ham qilaman, yomonlik qilsa ham yaxshilik qilaman degan shior bilan qilinadi. Silai rahimni qilishni yuqori chegarasi yo'q. Qancha ko'p qilsa, qancha yaxshi qilsa, qancha bor davom qilsa, shuncha savobni olaveradi. Demak, sila deganda chegaralangan ma'lum kishilarga yaxshilik, xayri ehson, muomila hamma tarafdan yaxshilik qilishni demak sila deb ataladi.